Davom etamiz. Ma'lumki, 1-apreldan boshlab koronavirus infeksiyasiga qarshi ommaviy emlash tadbirlariga start berilgandi. Zero, aynan vaksinatsiya mazkur virusga qarshi kurashda eng maqbul yo'llardan deya ta'kidlamoqda mutaxassislar. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib aynan koronavirus kasalligiga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lish orqali kasallikni yuqtirib olish ehtimoli yuqori bo'lgan tibbiyot xodimlari hamda 65 yoshdan oshgan shaxslar emlanmoqda. Muxbirimiz Farg'onadan xabar qiladi. Assalomu alaykum. Hola, vaksinatsiyalash jarayonlari haqida qanday fikrdasiz? Yaxshi fikrdamiz. Vaksinatsiyalash jarayonida biz ham bepul vaksina olishyapti ekan, biz ham shular tarafdorimiz, biz ham vaksina olamiz deb keldik. Инструкцию прочитаю, все узнаю, потом приду прививаться. Yo'qotishdan ko'ra inson oldindan kasallikni olsa yaxshi-ku. Butun O'zbekiston Respublikasida bo'lgani kabi Farg'ona viloyatida ham bugun vaksinatsiyalash jarayonlari davom etyapti. Aytib o'tish joiz, bugun Farg'ona viloyatida 1315 nafar fuqarolar bugunga kimga qadar COVID-19 ga qarshi emlandi. 83 yoshli Mo'tabaraya Isoqova ham emlandi. Bundan juda ham mamnun. E'tibor va g'amxo'rlikdan yanada kuch-quvvatga to'layotganini ta'kidlaydi. Vaksinalar mana bepul bo'lyapti. Bu qancha xalq bepul vaksina olyapti. Qanaqa his qilyapsiz? Juda yaxshiman. Zo'rman. Akam hozir 100 da. Opam 92 da. Men 83 ga kiryapman. Mana endi yashayapmiz-ku. Shunday zamonni ko'rib yosharyapmiz. Bugun yurtimizda 65 yoshdan oshgan fuqarolar hamda tibbiyot xodimlari emlanmoqda. İlk kunlarda Xitoyda ishlab chiqarilgan vaksina bilan emlangan tibbiyot xodimining bugungi holati qanday? Fikrlari bilan tanishdik. 1-aprel kuni olgandim vaksinani. Tana haroratlari ko'tarilgani yo'q, o'zgarish bo'lgani yo'q, o'zimni yaxshi his qilyapman. Nojoy ta'sir ko'rsatilgani yo'q. Ikki turdagi vaksinaning qay birini tanlash fuqarolar ixtiyorida. Farg'ona shahridagi 8 oilaviy poliklinikalarda ushbu jarayonlar davom etmoqda. Bugungi kunga qadar tojdor virusga qarshi emlanganlar sirasida nojo'ya ta'sirlari kuzatildimi degan savolga mutaxassis javob berdi. Bemorlarimizga vaksinatsiya qilish jarayonida asosan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, vrachlarimiz xulosasiga asosan o'tkaziladi. Va bu yerda birinchi vaksinani olganimizdan keyin qayta ikkinchi vaksinatsiyaga 21 kunda qayta chaqiriladi. Vaksina olingandan keyin bemorlar 30 daqiqa bu yerda kuzatuv ostiga olinadi va 3 kun davomida patronaj hamshiralar tomonidan uyda nazorat olib boriladi. Shu bugun vaksina qilish jarayoni 5-chi kuni bo'ladigan bo'lsa, hali biron bir nojo'ya ta'sirlar kuzatilmadi. COVID-19 ga qarshi bepul emlash jarayonlari davom etib, vaksina olayotganlarning o'rtacha ko'rsatkichi bir kunga qariyb 208 nafarni tashkil qilmoqda. Gulnora Yunusova, Farhodjon Ishonov, Farg'ona, Yoshlar.